Assalomu alaykum, kunning muhim voqealari tafsiloti bilan efirda xabarlar studiyada Hurmatoy Nurmatova. Avval bugungi dasturdan qisqacha. Endi GES'larni chet el investorlari moliyalagani bilan tegishli mutaxassislar Qirg'izistondan bo'ladi. Agar taklif qilingan qonun loyihasi qo'llov topsa. Maktablarda qirg'iz tili darsini o'qitishda noqulayliklar yuzaga kelmoqda. Tumov kasalligi ko'paydi. O'shda yo'l halokatlarini kamaytirishga yo'naltirilgan reyd boshlandi. Qorasuvning zarbalik qishlog'idagi maktab xavfli holatda va'da qilingan yangi maktab qachon quriladi? Qirg'izistonda kichik GES'larni qurishga xorijlik tadbirkorlar qiziqmoqda. Sababi o'lka hududidagi chiqindi suvlar elektr energiyasini 1 milliard kilovatsoatgacha ishlab chiqarishga yetadi. Bu bo'yicha Jo'g'org'i kengashning O'tin energetika qo'mitasining yig'inida aytilib, xalq vakillari yangi qonun loyihasini taklif qilishdi. Unda hukumat bilan investorning javobgarligi ko'rsatilib, quriladigan GES'larni mahalliy qiziqqan tomonlar ishlatilishi ko'rsatgan. Qonun loyihasining afzalliklari bilan navbatdagi lavhada tanishasiz. Qirg'izistonda sarqindi suvlarini qayta ishlatish orqali elektr energiyasini narxini arzonlatish mumkin. Buning uchun hududlardagi potensiallarni ko'rib chiqib, hukumat yangi loyiha ishlab chiqishi darkor. Aks holda xorijlik tadbirkorlar mazkur masalada o'z loyihalarini taklif qilishmoqda. Deputatlar hukumat bilan tadbirkorlar orasidagi vazifalarni aniqlab, keyin ularga imtiyoz berish kerakligini aytishadi. Bizim özümüzün jaramdar işlete başlat, investitsiya qılat. Anan qalsa bu svet masalesi de köp tezden çechiledi. Потому что бізде генерирующий деген ток шығаратырған деген жалғыз ел азы тоқтоғыл. Бұларды ар бір жерден ағылатқан біздің бұлақтардан жақсы столлар тауып тұрып, любой біздің Қырғызстан болады, шетелден келген инвестор болады, шаққа құрып, жұмыс орын болады, налогтар түседі. Deputatning so'zlariga ko'ra, kichik GES'lar orqali o'lka iqtisodini rivojlantirish mumkin. GES'lar xorij tadbirkorlarga qarasa ham, xodimlar mahalliy yashovchilar bo'lishi kerak. O'shanda yangi ish o'rinlari bilan birga elektr energiyasini ko'proq eksport qilishga yo'l ochiladi. Bu hozircha faqat reja bo'lib, hukumat tomonidan qancha GES qaysi yerlarga qurilishi noaniq. Qambarata GES'ning ikkinchi gidroagregatini quruv bo'yicha da hozir ish harakati olib borilyaptilar. Yevrosiyo o'nuktur bankidan kredit olingan. Егер қайра жаралуучу электр булактар же кичи кестер боюнча айтсак, мен айтып кетет элем, бул байгы биздин отдалённо труднодоступный деген зоналар бар, мисалы үчүн айыл жергесинде айрым региондордо ошого салсак, мен ойлойм, эффективдүүлүгү көбүрөөк болот. Бунгача hukumat xorijning Legalos kompaniyasi bilan shartnoma tuzgan. Shu sababli mazkur kompaniya Qirg'izistonning yuqori Norin kaskadiga 10 ta GES quradi. Biroq GESlar qurishga Qirg'iziston vaqtni boy berganini qo'shimcha qilib, takroran tender e'lon qilinishi ma'lum qilindi. Ba'zi xalq vakillari kichik GESlar qurilgani bilan ishlab chiqarilgan energiyani sotishda murakkabliklar bo'layotganini aytishadi. Bundan tashqari tarif ko'tarilishiga ham olib kelishi mumkin. Сатып ала турган электр энергияны асында өндүрүш өнүккөн жерге куруш керек да. Анын өзүнүн потребители болуш керек. Азыркы бүгүнкү күндө бизде кура турган болсок, бизде бир социалдык тариф болгондугу үчүн элди кыйнап коебуз. Ал үчүн электр энергиянын басын көтөрүшкө туура келет да. Себеби ортодо колдонуучу 2.10 коэффициентти колдонгондо 1 киловатт электр энергиянын чакан кесип өндүргөндө 5 сомго айланып кетет. Kichik GES'larni qurish tashabbusi bungacha bir necha marotaba ko'tarilgan, biroq parlament tomonidan qabul qilinmagan. Hilola Ashurova, Gulzara Baqayeva, Rustam Alimbayev, Intimaq, Bishkek shahri. Maktablarda qirg'iz tili darsini o'qitishda noqulayliklar yuzaga kelmoqda. Bunga 2002-yili kiritilgan orfografik o'zgartirishni 6 yildan keyin qayta bekor qilingani sabab bo'lmoqda. Aniqrog'i shu vaqt oralig'ida chiqqan kitoblar yangilanmay, ta'lim dasturiga mos kelmaydi. Farqning o'qitishga ko'rsatgan ta'siri navbatdagi lavhada yoritiladi. Gulnora Amirzayeva bir necha yillardan beri o'quvchilarga qirg'iz tilidan dars beradi. O'qish jarayonida bolalarga murakkab joy suv nomlarini, qo'shma otlarni birga yozib qo'yishlarini aytadi. Sababini so'raganda kitobda mana shunday yozilgan deya javob berishadi. Shunday fikrlar hozirda maktablardagi o'quv kitoblarida bugungi kungacha davom etmoqda. Mana Alatov, qaraqlar? Mana keldi. Alatov. 109-kuni bo'ldi. Alatov. Jer suvining atlari da
2002-ci ile ta'lim ministriga tomonidan murakkab so'zlar qo'shib yozilsin degan qoida chiqarilib, 6 yil o'tgandan keyin noto'g'ri qaror ekanini bilgan ma'orif xodimlari 2008-ci yil avvalgi qoidada foydalanishni qayta ma'lum qilishgan. Jatshaz uchrunda, baldardin qandayr ko'nigulorni ishda uchrunda, o'shal yer suvatlarga kelganda tatal so'zlarni, qo'sh so'zlarni, qo'shmoq so'zlarni ayirmalay olmay, ikki turda ejikka gazetadan o'qidimgo, mundayqo, kelede mundayla aytotatqo degan so'rovlar bo'ladi. Tilchilarning fikricha maktab darsliklari bir qancha xatoliklar bor. Grammatik, orfografik, stilistik va texnik xatolar ham ko'zga tashlanadi. Mana shunda kamchiliklar o'quvchilarni savodsiz, xato yozishiga olib kelmoqda. Shu bilan birga ko'chadagi reklamalardagi xatolar ham ta'sir qiladi. Bu xatoliklarni tuzatish uchun uslubchilar Fan va ta'lim ministrligiga ham murojaat yo'llashgan. Biroq bu foydasiz bo'lmoqda. O'quv kitoblarindagi 14-yilgi chiqqan bir ko'rsatmalarda стандарттық өзгерулерді еске алу менен кайра иштеш керек эле, бирок эмнегедир кечиктирилип жатат. Биз дагы 5-чи классын өзбек мектептери үчүн 5-чи классын окуу китебин ага анын методикалык колдонмосун иштеп берген элек, эмне үчүн ал боюнча кабар жок. Fan va ta'lim ministrligi maktablardagi darsliklarni bir qoidaga sola olmayotgani, kelajak egalariga e'tiborsiz munosabatda bo'layotganini isbotlaydi. Ular to'g'rilangan variantdan foydalanish yoki 2002-yilda kiritilgan o'zgartirish bo'yicha o'qishi haqida xulosa chiqarish kerak. Bu ministrlikning xatosi deydi mutaxassislar. O'quv kitoblarining sifati jonida o'zgacha ko'ngil bo'lish kerak. O'zi qirg'iz adabiy tili jonida o'quv kitobi bo'lsa maktabdan ошонун ичинде толтура каталар кетсе, түшүнүктөрдүн каталарын кеткенин көрүп алып ичиң ачышат. Бирок муну ойлонуп, бул маселени тезирээк чечүү керек. Энди Фан ва таалим министрлиги тез арада умумий кайда түзүп, окуу китоблардаги хатоликтерин бартараф этип берсе дейди окутуучулар. Шу менен бирге жер суу номлору бирге жазып чыгарылган китоблор окуу дастурунан алып салынса, жаңы китоп менен таамилап бериш керек деген умиди катта. Хилола Ашурова, Чынарбек Алипбеков, Бахтияр Асылбек оглу Ынтымак. Qorasuv rayonidagi Zarbalik qishlog'idagi maktab xavfli holatda bino eskirib, devorlari ko'cha boshlagan. Hozircha favqulodda holatlar xodimlari tekshiruv olib borishmagan. Shunday bo'lsa ham 350 o'quvchining hayotidan ota-onalari xavotirda. Qishloq yashovchilari bolalarning xavfsizligi uchun yangi maktab qurilsin deb talab qilishmoqda. Bu qachon amalga oshadi? Muxbirimiz batafsil bayon qiladi. Bizning mana ashar yo'l bilan qurilgan beti mana. Bu zarbalik qishlog'idagi 36-maktab. Devorlari ko'chib xavfli holatga kelgan. Yil sayin buzilgan yerlarni yamab, chakatomgan shifrlarni almashtiriladi. Ammo hashar yo'li bilan qurilgan bino eskirib, yil o'tmasdan qayta avvalgi holga kelib qolmoqda. Aholi esa eski binoda farzandlarini o'qitishdan xavfsirashadi. Shu maktabning ahvolidan bizning ayildin ko'p turg'undarining ballari boshqa joydagi maktablarga ketib qoldi o'qiymiz deb. Hozirgi kundagi оқу атқан баланың саны 332 бала ұшыл 7 классының ішінде қымчылы 3 сменде оқу атшады. Бір партада 3-тен бала отырып алып оқу атады. Ол баланың білімі қандай ол отады. Ол балдардың келешегі қандай болады. Zarbalik maktabi 1970-yi yillari bolalar bog'chasi qatori qurilgan. 1994-yi yili qo'shni qishloqlarga borib, o'qigan o'quvchilar uchun to'liqsiz o'rta ta'lim beruvchi maktab qatori faoliyat yurita boshlagan. Hozirda 7 sinf xonada 3 smenada darslar olib boriladi. Sport maydonchasi, maktab oshxonasi yo'q. Boshlang'ich sinf o'quvchilari tushki choyni dars bo'layotgan xonaga tashib kelib ichishadi. Mana shunday maktabni xila eskirib jaraqalar bor. Al yerni ремонт қылабыз жылда. Анан мұғалімдер барыз ептеп, көптеп ремонт қылып оқытамыз. Оқушылар да кейде айтышады басқа мектептерге барып келгенде. Біз ұшындай мектепте қашан оқимыз, бізге қашан мектеп, жаңа мектеп түшеді деп оқушылар көп бізге арызданышып, өздерін неме айтады, арызмыңдарын. Яңғы мәктәбіні құрыш үшін 2013-чі елі қышлақ хүкіметіден ер әжіратілгенінің оқсақолар айтышмақты, амма шу күнгече құрылышы башланмаген. Бұның сәбабіні қышлақлықлар махалі хүкімет еріні жәреге беріп қойгені білін боғламақты. Мәктәбдің өзіні мұнаяқтан 2 гектар жер бөліп берген. Ұшыл жерімізге біздің документтері дағы тұрланған оның қанша жыл болды, ұшынан бері дәрек жоқ. Ошол мектепке берген жерди дагы арендага барып 30 сотык 40 сотыктан 5 жылга берип койуптур. Жок дегенде ошол жердин оорук тарткызып мына мектептин жери деп койсо
Қалған немелерін шулы балдардың балачақаға продуктасына майда чудаға жетет әледі. Хозыр мактаб яроқсыз ахвалды деп хеч ким айта алмайды, чүнки Фавқотта вазиятлар министрлігі хафлилігі бойынша текшіру алып бармаган. Бұдан ташқары, яңгі мактабны құрышқа ер хам қаралмаганыны қышлақ хүкіметі білдірді. Құрылышқа рейджеленген ер қышлақ хожалығы йоналышыда болган. Унинг тармағыны өзгертіріп, мактаб құрыш үчүн хозыр хужжатларнинг 90% бітіп қалды. Бұл мектеп бойынша трансформация шыққандан кейін, бұланан кейін біз баяғы мемлекетке қайырыламыз, 2019 жылға кіреді. Жош қышлақ үкіметідегі 13 қышлақта 25 мың ахол істіқомат қылады. Хар бір қышлақта биттеден мактаб ішлейді. Жори елдегі рейджеге 2 мактабның құрылышы керетілген. Бұндан ташқары талабге жауап бермеген яна 2-та мактаб бар. Мұшыл өріңіздің дағы өлчәң олады. Түсінікті бі? Батканда chegara xodimlariga navbatdagi uy bitirilib foydalanishga topshirildi. 2021-yil harbiy qismda qurilgan 24 xonadonli turar joy xizmat uyi qatori foydalanishga topshirildi. Bu xonadonlarga muhtoj bo'lgan xodimlar joylashtirilgan. Kalitlarini bugun prezident Sooronbay Jeenbekov topshirib, yangi uylari bilan qutladi. Chegara xodimlarining quvonchiga bizning ijodiy guruh ham guvoh bo'lib qaytgan. Жанибек Топчубаев Жалалобод областінің яшаучысы, у айолы білан 17 елден бері чегерада қызмат қылады. Борада лайлактегі барча чегера қысымларда қызмат қылыген, тұрар жойы болмаген үчін ижарадан ижараге көчіп істіқомат қылышкен. Армияда жүрген үзгі 16 жыл болса, 16 жылдан бері шу үйбілі өзімінің жашу шарты өз ор, квартирадан квартира көчіп. Плас өз асфальт емес болса, чатырда жашап жүргеніміз, қыштың күнінде, қыштың тақ ортасында чатырдың ішінде жашап жүрдік, жашу шарты өз өте ор болғанда. Капитан Толчубай батырын ашқышын алуға келді. Жан қанышыңыз құтты болсын. Енді бұндай қиыншылықтар орта қалды. Лайлак районындағы Разақов номлы 2021-ші харби қысымдағы Жанибек Топчубаев кабы 23 қодым үйлі болышты. Құрылышы бұндан 3 жыл авал бошланған 2 қабатлы үй бітіріліп, пайдаланышқа тапсырылды. Заманауи шароитлар білан құрылған үйге 38 миллион сом сарфланған. Бардық шарттары мен құжаттан ұздақ су, жылу су шығады. Бұл жақта газ бар. Бұға чейін мұздақ суы, жылу сусы бар, мұндай жақшы шарттарда біз жашағанбыз. Азырқы кезде бізге үкімет тарапынан ұшындай жақшы шарттар бар, шарт түзіп бергені үшін разымыз. Біз шарттарды түзіп берішіміз керек. Мысалы үшін тотал шарттарда қызмат өтейді әскерлеріміз. Қызматтан келгенде ес ала тұрған жерлері болуы керек. 24 қонадонлы үй мұқтаж болған харби қодымларға берілді. Кәлітлеріні президент Сооронбай Жээнбеков тапшырып, харби қысымға 200 мың сомлік сертификат хам берді. Бұл вақт кече 2021-ші харби қысымда 16 қызмат үйі болса, еңгісі білан 40-қа кетті. Харби қодымларға шароитларыны яқшылаш білан ватанда тіншілік орнатамыз деген. Давлат рахбары бұндан кейін хам чегарадеге барча муамолар халқылын ішіге вада берді. Бұдан бұйрыса, бұдан нарыдағы айрықша чегарада жерасқан біздің айылдарға, аймақтарға өзгеже көңіл бұрылып, осы жерде жалпы еліміз отырташ қалғанға шарт түзгенге мына әрекеттер болады. Бары жақтан те мына программа қалған барлық тармақтар бойынша жардамдар болады. Hozirda o'lka bo'yicha 500 harbiyga moslashgan uylarning qurilishi bormoqda. Ular O'sh, Novqat, Alabuqa va boshqa hududlarda. Yaqinda Batkanda Qirg'iziston-O'zbekiston chegarasidagi Gazprom chegara bekatida foydalanishga topshiriladi. Yangi chegara bekati ham kompleks turida qurilib, 6 uy bilan birga bitiriladi. Fevralning 2-chi yarmida Qirg'izistonda tumovga chalinganlar o'tgan oyga nisbatan 11%ga ko'paydi. Bu haqda Sog'liqni saqlash ministerligi bildirdi. Hozirda respublikada epidemiyali holat barqaror. Respublikaning barcha sog'liqni saqlash muassasalarida aholi orasida o'tkir respirator virusli kasalliklarni va tumovni oldini olish bo'yicha tadbirlar davom etayotgani aytildi. Bishkekdagi Gippokrat va Kroha xususiy tibbiy markazlarda tumovga qarshi emlashlar davom etmoqda. Vaksinalarning bahosi 500 so'mdan 600 so'mgacha. Qirg'izistonda Butunjahon ona tili kuni nishonlanmoqda. Bu sana munosabati bilan qirg'iz tili haqida fikrlar aytilib, o'lkadagi o'rni haqida batafsil tushunchalar berilmoqda. Ayniqsa yosh avlodga yetkazish maqsadida bolalar bog'chalari va maktablarda bu bo'yicha tadbirlar o'tkazildi. Oldinda mana shu xabarlar bilan qisqacha tanishasiz.
Bu yil boshidan beri O'sh oblastida 54 ta yo'l halokatlari ro'yxatga olingan bo'lsa, uning 13 tasi yosh o'smirlar orasida bo'lgan. Natijada 15 o'smir turli darajada tan jarohatlarini olib, 6 yoshli bola olamdan o'tgan. Shu kabi ko'rinishlarni oldini olish maqsadida bugun yo'l harakati xavfsizligi xodimlari Mombekov maktab o'quvchilari orasida tushuntirish ishlarini olib borishdi. Unda yo'llarda ehtiyotkor bo'lishlari va ruxsatsiz rolga o'tirmaslik kerakligi ta'kidlandi. Bu kabi tadbirlar boshqa maktablarda ham uyushtirilishi rejalashtirilgan. Айрықша мамлекеттік жолдың бойларында жайғашқан чоң мектептерде өткөрілді. Себеп 40 біздің айрықша біздің Ош облысының аймағында чоң мамлекеттік жолды бойында жайғашқан 40 мектеп бар. Bugun 20-fevralda Qirg'izistonda ijtimoiy adolat kuni. Mazkur sana munosabati bilan har yili ijtimoiy xodimlar huquqlari ko'rib chiqilib, ko'rsatilayotgan yordamlar muhokama qilinadi. O'sh shahrida ham shahar kengashi deputatlari ijtimoiy xodimlar bilan uchrashib, ularni qiynayotgan muammolarni tinglashdi. Asosan maosh oz ekanidan arzlanishdi. Shu sababli bu yili g'aznadan maktab o'qituvchilari va shifokorlar maoshiga 300 so'mdan qo'shiladigan bo'ldi. Ijtimoiy rivojlantirish xodimlariga esa 500 so'mdan qo'shib beriladi. Аябай біздің мекеме шыққандарға болған мындай теріс, мындай қарсы наразылықтар аябай көп. Анткені тейлеу сапатын жақсы қарабайды, ұшыл барған адамдар жақсы қабыл алмайды деген мындай сұныш пікірлер көп айтылып келеді. Бірок ұшыл күнде ұшылардың дағы қызмет қылған қызметкерлердің дағы қандай шартта жасап жатқандары, оларға мемлекет тарапынан қандай көңіл бұрылып жатқаны бір дағы еске алынбайды. O'sh shahrida maktab o'quvchilari orasida Vatanim Qirg'iziston deb nomlangan vatanparvarlik ruhidagi kuy-qo'shiqlar tanlovi tashkil etildi. Tanlov 23-fevral Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan shahar maktablari orasida tashkil etilgan. G'olib bo'lganlar shahar birinchiligida ishtirok etishdi. Tanlov 2 turdan iborat bo'lib, birinchi turda 10-13 yoshgacha bo'lgan yoshlar qatnashgan bo'lsa, ikkinchisida 14 yoshdan 17 yoshgacha bo'lgan o'quvchilar orasida tashkil etildi. Tadbir O'sh shahar madaniyat boshqarmasi, O'sh shahar bilim berish boshqarmasi va O'sh davlat universitetining tashabbusi bilan ilk bor tashkil etilgan. Patriotlik mekanchil irlarining konkursi o'tkazilmoqda, Xudoy buyursa. Buni menen biz ham o'quvchilarimizga ata mekanga bo'lgan suyusin, ata yurtuna bo'lgan bir sezimlerin uyg'otol degan o'y bo'lyapti. Sebebi irlar orqali suratchilar surati menen muzikantlar iri menen biz shu yoshlarda tarbiyalashdi. Maktab o'quvchilari boshlang'ich sinfdan boshlab vatanparvarlik ruhida tarbiyalanishlari zarur. Bu borada o'smirlarga harbiy hayoti tanishtirilib, qurol-yarog'lar ko'rsatildi. Bu kabi tadbirlar O'sh chegara xizmati tomonidan Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan tashkil etilgan. Ochiq eshiklar kunida O'sh shahar va oblastidan jami 200 dan ortiq o'quvchilar taklif qilingan. Шында мерчемде өткөн сайын биздин окуучуларыбыздын аң сезими, биздин жаш өкөлөрүбүздү кандай тамак ичип, кандай жашоосун көрүшүп кетип, бизге ар мен келгендердин сандары, жаш өкөлөрүн сандары көбөйдү. Эртеге бүтүн жахан ана тили күнү. Mazkur sana munosabati bilan O'sh oblastidagi 124-chi sonli maktabda bayram tadbirlari tashkil etilgan. Tadbirda o'quvchilar tomonidan o'zbek, qirg'iz, turk va tatar millatining urf-odatlari ko'rsatildi. Shu bilan birga turli millat taomlari ham uyushtirilgan. Bu kabi tadbirlar Sharq qishloq hukumatidagi maktablar orasida ham tashkil etilishi rejalashtirilgan. Bunda bizda negizinden shu bir ulutun qada salti menen ikkinchi ulutun qada saltinin баягы окшоштук жактары менен окуучуларыбыз таалим тарбия алат деген биз ушул пландарды койгонбуз, ушундай пландар менен өткөрүлүп жатат. Dasturimizni dunyoda bo'layotgan so'nggi voqealar bilan davom ettiramiz. Meksikada zilziladan jabrlangan hududdan xabar olish uchun ketayotgan ministrlar halokatga uchradi. Ichki ishlar ministri gubernator rahbarligidagi guruhni olib ketayotgan vertolyot qulab, 10 dan ortiq kishi halok bo'ldi. Ular o'tgan haftada zilzila sodir bo'lgan shaharga ketishayotgan edi.
Мексиканың Оахака штаты Хамильтепек шахрыда давлат ходымлары барайоткен вертолет халакетке учрады. Улар өткен хафтада садыр болген зілзіледі жабырлангерлерден хабар олгені барайоткен еді. Бортта Мексика ичкишлер вазыры ва башқа хүкімат ходымлары болген. Хадиседен амалдарлар аман қалды, амма вертолет махали ахал истиқамат қылайоткен жайге түшіп, 13 кіші халак болген айтылмақта. Яна 15-і турли жарахатларын алышкен. Вафат еткерлерінің арасында 3 нафары яш балалар болген. Такитлап өтсек өткен хафтада Хамильтепекте күчі 7-10'dan 2 балге еткен зілзілі садыр болген еді. Табиат хадисасы бір қанчы харажатларын алып келген. Худудда электроэнергиясы толық үзілген. Хазырда вертолет нима сабаптан халакат күчірегені нуанық болмақта, текшіріш ішлері алып барылмақта. Todo el pueblo no tenía ni luz, nada. Шахарда электр энергиясы жок, короңго болган, буну караңлар неме болган. Губернатор жардам көрсөтүш керек эди, эч кандай инсонпарварлык жардамы келмеди. Аксинче, халакет артыдан халакет. Шу билан бирге махалли аҳоли зилзиладан кейинги харажатларни ҳам ҳисобламоқда. Зилзиладан жами бўлиб 52 яқин уй-жой вайрон бўлган. Бундан ташқари миллионлаб оила электр энергиясиз қолди. Ҳозирда мутахассислар зилзила яна қайталаниши мумкин деб огоҳлантиришмоқда. Ливияда өз ихтиёри билан ватанига жўнатиш дастури давом этмоқда. Мазкур дастур асосида Нигериядан келган 200дан ортиқ муҳожир қайта өз юртига қайтиш арафасида. Маълум бўлишича, өз ихтиёри билан Ливиядан чиқиб кетишни истаган қочқинларга давлат самолётга чипта олиб бермоқда. Ливия худудида ноқонуний юрган юзлаб нигериялик муҳожирлар ўз ихтиёри билан ватанига қайта бошлади. Улар ихтиёрий депортатсия программасининг ёрдамида ўз юртига етказилади. Мазкур дастур муҳожирлик бўйича халқаро ташкилот Ливия ҳукумати билан ҳамкорликда амалга оширилмоқда. Бу сафар Ливия худудидан 250 муҳожир чиқиб кетмоқда. المستهدفين في العودة لهذا اليوم. بگم مملکتتن چکیب کتگنلردن خمس نرویگی فقارالر. اولردن 100 یقن وقتن چلک اشلب تروچه جایده اترگنلر. قالگن 150 کشی وطنگی قیتش چون özلر مراجعت قلشگن. Ливиядан чиқиб бораётган муҳожирларга давлат самолётга чипта олиб берди. Шу билан бирга вақтинчалик ушлаб туруvchi joydan чиққанларга oziq-ovqat va yangi kiyimlar berishgan. Ta'kidlab o'tsak, 2014-yil Afrika davlatlaridan Liviyaga qarab qochib kelgan muhojirlarning soni 600 mingdan oshgan. Ular qurolli to'qnashuvlar tufayli vatanidan chiqib ketishga majbur bo'lishgan. Suriyaning sharqiy Guta rayonida qurolli to'qnashuvlar kuchaldi, havo hujumlari va artilleriya otishuvlarida halok bo'lgan tinch aholining soni 100 ga yetdi. Oldinda mana shu xabarlar bilan qisqacha tanishasiz. Suriyaning sharqiy Guta rayonida qurolli to'qnashuvlar kuchaldi. Hozirda Suriyaning hukumat kuchlari tomonidan amalga oshirilgan havo hujumlaridan va artilleriya otishuvlarida halok bo'lgan tinch aholining soni 100 ga yetdi. Ta'kidlab o'tsak, so'nggi vaqtlarda sharqiy Guta Suriyadagi jangarilar nazorat qilgan yagona anklav bo'lmoqda. Bu hududda hukumat kuchlari qurolli hujumni 18-fevralda boshlagan. Hozirda bu yerda Jabhat an-Nusra jangarilar guruhi bilan to'qnashuv bormoqda. Bu orada xalqaro tashkilotlar vaziyat keskinlashgan. Hudud ostonada o'tgan Suriya so'zlashuvlarida deeskalatsiya zonasiga kiritilganini ta'kidlashmoqda. Hujjatga ko'ra, bu hududlarda quroldan foydalanishni to'xtatishga kelishishgan. Ukraina Rossiya tomonidan BMTning dengiz huquqi bo'yicha konvensiyasi buzilishiga qarshi Gaaga tribunaliga memorandum jo'natdi. Hujjatda Rossiya Ukrainaning Qora va Azov dengizlarida Kerchenskiy korpusidagi huquqlar buzilayotgani haqida dalillar keltirilgan. Bu haqda Tashqi ishlar ministrligi bildirgan. Ukraina prezidenti Pyotr Poroshenkoning aytishicha, Qrimda mulki musodara qilingan Ukraina va xususiy investorlarning iqtisodiy manfaatlari himoya qilinishi kerak. Kiyev arbitraj sudidan Rossiyaning BMT dengiz huquqi bo'yicha konvensiyasini buzishni, Ukraina resurslarini tortib olishni to'xtatishni, Ukrainaning o'z suvlaridagi huquqlarini hurmat qilishni va keltirilgan hujjatlar uchun kompensatsiya undirib berishni so'ramoqda. 19-fevralda Qozog'iston prezidenti Nursulton Nazarboyev qozoq tili alfavitini kirillitsadan lotin alifbosiga o'tkazish haqidagi farmonga o'zgartirishlar kiritish haqidagi hujjatga qo'l qo'ydi. Hujjat e'lon qilingan kundan boshlab kuchga kiradi. Taklif qilingan lotin grafikasining yangi versiyasida qozoq tilining ayrim o'zgacha tovushlari uchun harflar ustida yoziluvchi diakritik belgilardan foydalaniladi. Bu vaqtgacha prezident tomonidan yoqtirilgan variantda o'zgacha tovushlari uchun apostroflardan foydalanish taklif qilingan. Bu variant qabul qilingandan keyin Nazarboyev hukumatga maxsus milliy komissiya tuzishni va 2025-yilgacha bosqichma-bosqich qozoq tilini lotin alifbosiga o'tkazish topshirig'ini bergan.
Bugün sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat. Oldinda sizlarni ertangi kunga olingan ob-havo ma'lumoti kutmoqda. Tuningiz ostida o'tsin, xayr-omon bo'ling.